Assalomu alaykum muhtaram zamondosh. Bugungi videorolikimiz taxminan miloddan avvalgi 365 va 275 yillarda yashagan Pirron haqida. Qadimgi Yunon filosofi Pirron Peloponnesdagi Elita shahrida tug'ilib o'sgan. Pirron dastlab musavvirlik bilan shug'ullangan, keyinchalik Abderalik filosof Anaxarxning mulohazalarini tinglagan. Pirronda falsafaga qiziqish uyg'onadi. U İskender Maqtuniyning Osiyo yurishlarida ishtirok etib, gimnosofistlar bilan uchrashgan. Pirron hatto İskenderning jang chog'ida asir olingan gimnosofistlar bilan bo'lib o'tgan suhbatida ham ishtirok etgan. Gimnosofistlarni Yunonlar yalang'och donishmandlar deb atashgan. Bu Hind zohidlari juda oriq va yashovchan bo'lib, qop-qora badanlarida belbog'dan o'zga hech qanday kiyimlari bo'lmagan. İskender shoh ularni o'ldirishga qaror qilgan. Biroq avval ularni donoligini sinab ko'rish uchun har biriga savollar bilan murojaat etgan. Iskandarning tiriklar ko'pmi, o'liklarmi degan savoliga birinchi zohid shunday javob qaytargan. Tiriklar ham, o'liklar ham mavjud emas. Jonivorlarni ko'proq yer boqadimi yo dengizmi degan savoliga ikkinchi gimnosofist jonivorlarni asosan yer boqadi, dengiz esa yerning bir qismi xolos deb javob bergan. Birin-ketin berilayotgan tagdor ma'noli savollar har qancha murakkab bo'lishiga qaramay, gimnosofistlar bo'sh kelmaganlar. Iskandar shoh dedi: "Jonivorlarning eng ayyori qaysi? Insonlarga notanish bo'lgan jonivor eng ayyoridir. Kun avval paydo bo'lganmi yo tun? Kun bir kun avval paydo bo'lgan. Eng suyukli inson bo'lish uchun nima qilmoq kerak? Buning uchun eng qudratli hamda jasoratli inson bo'lmoq lozim. Hayot kuchlimi yo o'lim?" Hayot kuchli. Ushbu tarixiy voqeadagi so'nggi savolning javobi Maqtuniy hukmdorini qattiq hayajonga solgan. Uning inson tangri bo'la oladimi degan savoliga insonlar bajarishga qodir bo'lmagan ishni bajargan kimsa tangri bo'ladi deb javob qaytaradi gimnosofist. Iskandar o'zi haqida shunday yuksak fikrda edi. Shu bois asrlarning bu javobi unga juda ma'qul bo'lgan. Patentlik qilib gimnosofistlarni ozod etgan. Ulug' sarkardaning bu g'ayrioddiy harakati dunyoga yana bir ajoyib insonni, faylasuf Pirronni tuhfa qilgan. Pirron Elidaning oliy kohini edi. Faylasufning xulq-atvori, tabiati sirli va o'ziga xos bo'lib, u hech narsani sevmas, hech narsadan ta'sirlanmasdi. Pirron so'zlayotganda atrofdagilarning tinglash yoki tinglamasliklari bilan qiziqmasdi. Bordi-yu tinglovchilar tarqab ketishsa ham u nutqini davom ettiravergan. Pirron o'zini har narsaga shubha bilan qarovchi kimsalar qatoriga qo'shgan. Narsalarning mohiyatiga oid har qanday qat'iy fikr aytishdan tiyilishni afzal ko'rgan. Perbel u haqda shunday dedi: "Pirronchilik barcha masalalarning ularning mohiyatini chetlab o'tgan holda muhokama qilish san'atidir." Bir kuni Pirron ochiq dengizda ketayotganda bo'ron turdi. Faylasufning kemadagi hamrohlari vahimaga tushadilar. Faqat Pirrongina mutlaqo xotirjamlikni saqlagan holda o'zini yo'qotmay, nimanidir kavshayotgan cho'chqaga ishora qiladi-da, donishmand har qanday sharoitda ham ana shunday befarqlikni saqlab qolmoqlik lozim, deydi. Qadimiy Yunon faylasuflari Suqrot va Pifagor kabi Pirron ham faqat og'zaki tarzda ta'lim bergan. Uning dunyo qarashi haqida shogirdi Fliuntlik Timon eslatib o'tamiz, miloddan avvalgi 320 va 230 yillarda yashagan. Yozib qoldirgan manbalar orqali tasavvurga ega bo'lishimiz mumkin. Timon o'z ustozini quyoshga nisbat etgan. Har narsaga shubha bilan qarovchi empirik o'z dunyo qarashlariga sodiq qolgan holda shunday degandi: "Quyosh ko'zdan g'oyib narsalarni yoritib ravshan qiladi. Pirron esa aksincha har qanday kimsa uchun aniq ravshan bo'lgan narsalarni mavhumlashtiradi." Bir kuni Pirronga qitmirlarcha shunday savol berdilar: "Pirron, sen o'lmaganmiding?" O'z ta'limotiga sodiq Pirron uchun "Bilmayman" deb javob berishdan o'zga yo'l qolmagandi. Agar tirik mavjudotlar o'rtasidagi xilma-xillikka bog'liq ravishda muhokama etib bo'lmaydigan turli qarashlar mavjud ekan, u holda narsalar haqida hukm chiqarishdan tiyilmoq zarur.
Masalan, insonlar dengiz suvini ichganlarida xuddi zahar kabi yoqimsiz tuyuladi. Baliqlar esa shu suv ichida yashaydilar. Agar bir narsa hamma uchun birdek go'zal va oqilona ko'ringanda, insonlar o'rtasida g'arazli bahs paydo bo'lmas edi. Narsalar bizga noma'lum sifatlarga ega bo'lishi ehtimoldan xoli emas. Sababi bizda bu sifatlarni his etish a'zolarining yo'qligidadir. Agarki sezgilar tashqi olamni qabul qilishga qodir emas ekan, demak, tafakkur ham u haqda yetarlicha mushohada yurita olmaydi. Shuning uchun ham biz tashqi olam xususida hukm chiqarishdan tiyilishimiz joiz. Agar har qanday hodisa ma'lum sharoitlar, masofalar va holatlarda namoyon bo'lib, tasavvurlarimizda katta o'zgarish yasagan taqdirda ham biz ularni muhokama qilmasligimiz joiz. Chunki qandaydir tasavvurni dalil isbotsiz chamalamoqqa bizning haqqimiz yo'q. Deylik, biz dalil isbotni ham topdik, ammo u ham o'z navbatida dalil isbot talab qiladi. Narsalarning tabiati haqida hukm chiqarish nojoizligini tasdiqlovchi dalillar ko'p. Masalan, echki shoxining qipiqlari oq rangda ko'rinadi, lekin butun shoxning rangi qoradir. Xuddi shuningdek, kumushning kukuni qora tusli bo'lib tuyuladi, ammo u yaxlit holga keltirilganda oppoq rangga kiradi. Shu bois ularni qora ham, oq ham deb xulosa chiqarib bo'lmaydi. Qum zarralarini ushlaganingizda qattiq tuyuladi-da, uni to'dalaganingizda yumshoqligini his etasiz. Me'yorida iste'mol qilingan musallas jismni baquvvatlashtiradi. Keragidan ortig'i esa uni bo'shashtirib yuboradi. Zilzilaga birinchi marta duch kelganlar va yer silkinishiga ko'nikib qolganlar undan turlicha ta'sirlanishadi. Dengizni ilk marta ko'rgan odam qanchalik kuchli hayajonga tushishi ma'lum. Xuddi shunga o'xshash, ilk martaba tasodifan uchraganimiz insonning jismoniy go'zalligi bizni uning odatiy ko'rinishiga nisbatan ko'proq hayajonga soladi. Umuman kamyob narsalar qimmatli bo'lib tuyuladi. Osonlik bilan yetishishimiz mumkin bo'lgan va son jihatidan ko'p miqdordagi narsalar esa qimmatini yo'qotadi. Demak, aynan bir narsa bizga o'ta g'ayrioddiy yoki qimmatli bo'lib tuyuladi. Yahud biz narsalarning ko'pligi yoki kamyobligiga qarab baholaymiz. Shunday ekan, biz narsalarning asl ko'rinishini, qandayligini aniqlashga qodir emasmiz, deydi Pirron. Biz esa zamonamizda Pirron kabi faylasuflar, donishmandlar ko'payishini yaratgandan so'rab qolgan holda bugungi videoroligimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoroliklarimizda ko'rishguncha sog' omon bo'ling.